Mana biz kecha rosa kompot qildik. Gilosdan, olmadan bu. Mana bu gilosni o'zidan novvot qo'shib qildim bunisiga. Qishda qornimiz og'rimayroq ichamiz. Mana bu yoqda ham bor. Hammasi bo'lib 50 ta qildik. Bu yilgi kompot gilosligi plan to'ldi. Endi mana o'riklarimiz pishyapti mana. Egilib, egilib shoxlari. Pishib pishdi, icha qoldi pishishiga. Kompot qilamiz bundan ham. Mana bu yerda gilosdan qoqib qo'ydim. Шпонка gilos bu. Bundan qishda qoqisini kompot qilib ichsa, qaynatib novvot bilan rosa qon bo'lar ekan. Shuning uchun qoqib qilyapmiz. Mana bu yoqda yana ashuncha o'riklarimiz bor. Hosilimiz zo'r bo'lgan bu yil, Xudoga shukr. Kelinglar, qishda mazza qilamiz. Giloslarimiz oshib qoldi mana. Mevasi ko'pligidan yarmini sinib ketdi, ko'tarolmay. Mana shu katta-katta qora gilosdan. Alhamdulillah.